Yol patrul xizmati xodimlaridan ichida og'ir bemori bo'lgan Cobalt rusumli avtomashinaning haydovchisi yordam so'raydi. Xodimlar esa yo'ldagi tirbandliklarni ochib berib, bemorni shifoxonaga tezkorlik bilan yetkazishadi. Yo'l beramiz, bemor kiyoti bemori. Yo'lda ketayotgan vaqtimizda 940 Cobalt haydovchisi ko'rib, bizga yonimizga yaqinlashib yordam berishdi, iltimos qildilar. Hozirgi jarayon fikringiz qanaqa? Qancha vaqtda keldik? 5 minutga yetib keldi, xudo xolisa. Olib kelib qo'yishdi yo'lda. Yordam berib ancha. Darvoza ochamiz, og'ir bemor kiyotdi, darvoza ochamiz. Keyinchalik ma'lum bo'lishicha, avtomashina ichida homilador ayol bo'lgan. Hozirda u shifokorlarning nazorati ostida. Mana shunday xodimlarga esa har qancha tashakkur aytsak oz.